Ramazon sharif oyi sahovat oyi, mehr muruvvat oyi. Ramazonda biror bir o'ksik qalib qolish kerak emas. Ya'ni qarindosh urug'larimiz, yor do'stlarimiz orasida saharlik va iftorligida bola chaqasi bilan dasturxon atrofida ko'ngli to'q bo'lsin. Shuning uchun mu'min musulmonlarimiz ham beradigan zakotlarini aynan mana shu oyda to'g'irlab berishadi. Bu oyichalik mu'minlar tarafidan ko'proq sahovat qilinadigan oy yo'q. Zakot beriladi, fidiyalar beriladi, fitr sadaqalari beriladi, qo'shimcha bir xayri sahovatlar qilinadi. Demak, Ramazon oyi to'liq ma'noda sahovat oyi, mehr muruvvat oyi. Bu oyda qilingan sahovatga boshqa oyda qilingan sahovatga ko'ra 70 karra ajr bor. Mana shu narsani bilgan mu'min musulmonlarimiz aynan mana shu oyda ko'proq yaxshiliklar qilishga intiladilar. Va bitta narsani esdan chiqarmasligimiz kerak bo'ladiki, sahovatni qildik, ulkan ajrni qo'lga kiritdik. Kimningdir qozoni qaynaydi, kimningdir ishi bitadi, kimningdir ko'ngli shod bo'ladi, lekin undan-da katta foydani o'zimiz ko'ramiz. Sahovat qilguvchini o'ziniki bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Va man amila solihan fali nafsihi. Kim bir solih amal qilsa o'zi uchun deyapti Alloh taolo. O'zimiz uchun. Bizni yaxshiligimiz natijasida kimdir naf ko'rdi. Lekin undan-da katta foydani o'zimiz ko'ramiz. Payg'ambarimiz alayhi salomning xonadonlarida bir qo'y so'yildi. Oyisha onamiz shu qo'yni taqsim qildilar. Rasul akram alayhi salom kelgach onamizdan so'radilar: "Ma baqiya minha?" Qo'ydan ro'zg'orga nima qoldi dedilar. Onamiz aytdilarki, bitta qo'li qoldi dedilar. Ya'ni ro'zg'orga bitta qo'lini olib qolib, qolganini tarqatib yuborgan ekanlar. Shunda payg'ambarimiz alayhi salom, qo'lidan boshqa hammasi o'zimizniki bo'libdi-ku dedilar. Demak, ro'zg'orga qolgani demayaptilar. Tarqatib yuborganimiz bizniki deyaptilar. Biz nima ko'mak bersak, kim bo'lishidan qat'iy nazar, insonligi jihatdan ehtirom, izzat, ikrom qilib madad bersak, ko'mak bersak, hech bo'lmasa bu oyda tabassum, shirin so'zimiz bu ham ehson. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam ilk payg'ambar bo'lgan kunlari Makka hayotining birinchi kunlari Makka tashqarisidan keksa bir ayol shaharga kirib bozorlik qildi. Bozorlik qilib uyiga qarab ketayotganida qo'lidagi yuk og'irlik qildi. Yo'lovchilardan yordam so'radi, hech kim yordam bermadi. Bir mahal o'rta yosh bir yigit kelib, ayolning qo'lidagi ikki qo'lidagi yukni ko'tarib olib, toki uyiga qadar olib borib berdi. Haliga ayol ostonasiga borgach aytdiki: "O'g'lim, men sizni bu yaxshiligingizni qanday qaytarsam? Menda bir oshcha mablag' yo'q. Lekin keling, sizga meni yaxshi bir keksalik nasihatim bor. Shu kunlarda Makkada Muhammad degan odam paydo bo'pti. Yangi bir dinga da'vat etayotgan ekan. Mabodo shu odamga yo'liqsangiz, aldanib qolmang. U odam firibgar, sehrgar, yolg'onchi, kazzob. Meni sizga yaxshi nasihatim mana shu yaxshiligingizni evaziga shu" dedi. Haligi yordam berib kelib turgan, indamay turgan yigit to'satdan aytdilar: "Fa ana Muhammad. Siz aytayotgan o'sha Muhammad menman" dedilar. Ayol seskanib ketib Rasulullohga qaradi. Qo'li bilan quloqiga ishora qildi. "Agar meni quloqlarim eshitgan Muhammad siz bo'lsangiz, men sizga iymon keltiraman. Ayting. Ayting men musulmon bo'lay" dedi. Rasul akram alayhi salom kalimani aytdilar: "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu" kalimalari ostida bir ayol musulmon bo'ldi. Bir musulmonni musulmon bo'lishiga nima sabab bo'ldi? Beg'araz yaxshilik. Vaholanki Rasul akram alayhi salom uni musulmon bo'lishiga da'vat etmadilar. Ko'rsatgan yaxshiliklari bir insonni musulmon bo'lishiga sabab bo'ldi. Islomga, musulmonchilikka bo'lgan muhabbatni unib o'stirdi. Bugungi kunda yoshlarimiz ham, do'stlarimiz, ayniqsa vatandoshlarimizdan iltimosimiz: biz qanday xalqni farzandlarimiz,
bizni xalqimizni ulug'ligi, zaminning tabarrukligini hali o'zimiz anglab yetganimiz yo'q. Dunyo sahnasida chetga chiqib o'zgalar bilan gaplashganda Imom Buxoriyni o'zlari bizga yetib ortadi. Dunyoda biz faxr tuyg'usi bilan yurishimizga shu zotni o'zi kifoya qiladi. Alloh taolo yurtimizni samoviy arozi balolardan o'zi asrasin. Farzandlarimizga shu e'tiqodni qalbiga solishimiz kerak. Ya'ni qo'lidan nima yaxshilik keladi? Yaxshilik qilish kerak. Yaxshilik bo'lsa, hamma narsa bo'ladi. Allohning rahmati, barakasi osmondan yog'adigan yomg'ir va qor ham yaxshilikning sababidan. Agar bandalarning fe'lidan yaxshilik ko'tarilsa, yomg'ir to'silib qoladi. Qorlar yog'may qo'yadi. Zamindan barakot ko'tariladi. Yurtimizdagi bu barakot, faiz, tarovat, bularni hammasi ulug'larimizni, ilgarigilarimizni duolari, bugungi kundagi ota-onalar, ustozlarimiz, ulug'larimizni duolari va mu'min musulmonlarimizni qilayotgan yaxshiliklari natijasida Alloh bizga barakot bermoqda. Allohning o'zi faiz bermoqda.